Yoshlar so'ralmaydi degan savol deb yozishibdi. Qachon oila qurish kerak? Ko'pchilik hamma narsaga erishib bo'lgandan keyin oila qurish kerak degan fikrda. Kimdir ertaroq oila qurish kerak degan fikrda. Keling shu holatni ko'rib chiqamiz. Bir ota o'g'liga savol berdi-da. O'g'lim sen uylab qo'yay desa, shoshmang dedi, men avval uy olay, boshini olay. Kariyeramni qilib bir yaxshi mutaxassis bo'lib olay, topishim zo'r bo'lgandan keyin uylanaman dedi. Keyin o'shanda otasi aytgan ekan, o'g'lim ahmoq ekansan deb. Nimaga desa, sen uy olib, mashina olib, hamma narsa sharoitlaring zo'r qilib, taxt qilib, tayyorga xotin oladigan bo'lsang, u xotining qadriga yetmaydi hech qaysi narsa. Avval olib, agar birga erishadigan bo'lsang, har bitta narsaning qadriga yetadigan ayol bo'ladi. Hammasi zo'r bo'lsa, bu ayolingni qachon sinaysan? Sabrlimi yo'qmi bilmaysan-ku, yoningda kim yashayotganini bilmasdan o'tib ketasan dedi-da. O'shaning uchun birgalikda hayotni past balandini ko'rib erishilgan narsada qiymat bo'ladi deb hisoblayman. Men shaxsan erta turmush qurish tarafdoriman. Bu har taraflama foyda, ruhiy, jismoniy, hatto moddiy tarafdan. Ko'pchilik qo'rqadi. Men agar turmush quradigan bo'lsam yoki uylanadigan bo'lsam, o'zimga pul topolmayman, ayolim qayerdan pul topaman deb. Rizq beruvchi Alloh, o'tirishda tishni bergan rizqini ham beradi. Siz sababchi bo'lasiz, xolos. Ayol kishi o'zi baraka deganida, siz qayerdan bilasiz, ehtimol uylangandan keyin topish tushi zo'r bo'lib ketar. Aksar yaxshi tadbirkor do'stlarimiz bilan suhbatlashsak, 95% ning javobi shu bo'lgan. Men uylangandan keyin kuchayib ketganman deyshadi. Kech turmush qurish jamiyatda buzg'unchilik olib keladi. Fahsh zinoni tarqalishga olib keladi. O'sha 5 ta narsaga shoshish kerak deydi. O'sha bittasi qiz balam bo'yi yetgandan keyin uzatishga shoshish kerak deydi. Qarang, yosh faktori turmush qurish uchun asosiy sabab bo'lmasi kerak degan fikrdaman. 30 ga kirib hali ham yosh bola bo'lib yurgan odamlar bor. Men o'zim shaxsan shogirdlarim orasida ko'rdim. 13 yoshida qarigan odamlar bor. Hayot sizga qanday sinov berishiga qarab ruhiy yoshingiz aniqlanadi-da. O'shaning uchun eng avvalo inson aqlan, ruhan, jismonan tayyor bo'lishi kerak. Va moddiy jihatdan ham oling, tayyor bo'lishi kerak oila qurishga. Kimdir 16 yoshda erishar, kimdir 18, kimdir 30 yoshda ham erisha olmas. O'shani hisobga olib, oila qurishga tayyorlik faqat yosh bilan o'lchanmasin. Eng avvalo ruhan tayyor bo'lsin. Ayoliga, oilasiga zulm qo'ymaydigan holatda uylanish kerak. Shu. Osmondagi bolalar.